Mana shtraf to'lab yubordim, 750 000. Mana to'xtab turish qoidasini buzilgani uchun. Mana. Faqat dori ukolga ishlatsam, bolalarni o'limiga buyursam, padarlarga ming la'nat, qo'yganni, ruxsat berganni, mana shu bolalarim rizqini qiydim mana. Bu haromdan bo'lganlarni o'limiga buyursin, bolalari ham, o'zi ham onkologический kasaldan boshqaga yaramasdan ifloslar. Mana 750 000, 15 kunlik скидка da pul topolmadim. Hozir qarz olib turib mana to'ladim. Padarlarga ming la'nat bo'lsin, haromi bu. Ifloslarni. Radar qo'yganni, ruxsat berganni hammasi ham padarga ming.